Chin ma'noda shahzoda malikalari, kutilgan qahramonlari, ya'ni kelin kuyovlarimizni hurmat ehtirom ila davramizni to'riga taklif qilamiz. Barchangizga bugungi baxtli tantanalar muborak bo'lsin. Oqshomimizning eng asosiy sababchilarini birgalikda chiroyli kuy qo'shiqlar ila davramizda kutib olamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Mansurbek Matakov ijro qiladi. Marhamat. Rahmat. Toylar mübarek, ey arcanım, toyhane bulsun, harhanada ne yar yar. Kildim ayrık cemalım kurgan kildim ay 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 ya kandil ya ma koylar mübarek. Sen bahtı bulila Saki kadak mı Kılgim hayya Saki kadak mı Kılgim hayya Ben şirap meydin İçkan kim Ben şirap meydin Yar yar
Bugun qo'shilmoqda ikkala yosh. Birisi oy, birisi quyosh. Baxtdan taxtdan xurlaligan bu yo'llar, xonadonda aytilmoqda muborak to'ylar. Assalomu alaykum fazilatlarimizning farishtali insonlari. Assalomu alaykum ko'ngillariga, qalblariga samimiy niyatlarni, chiroyli tilaklarni, tabriklarni jo qilib, sahovat pesha insonlarning iymon e'tiqodli, din va diyonatli xonadon vakillari. Hurmatli Ismoil akamizni Muhabbatxon onajonimizning fayzi dantanalariga unutilmas orzu umidlar ila kutilgan yaxshi kunlarga tashrif buyurgan yaxshi niyatli yaxshilar, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga to'ylar muborak bo'lsin. Mana shunday shohona, sharqona to'kin dasturxonlar atrofida xush ko'rdik. Bugun sevib, sevilib oila deya atalmish chiroyli dargohga qo'shqadam ranjida qilayotgan kechamizni mana to'g'rida savlat to'kib turgan kelin kuyovlarga. Albatta Sirojbek, Abiraxon kelin qizimiz baxtli bo'linglar, saodatli bo'linglar. Alloh taolo sizlarga suyukli bandalarga in'om qiluvchi aziz ne'matlar ila sizlarni siylasin. Ilohim, solih solihi o'g'il qizlarni suyib, farzandlarni kamolini, baxtini ko'rishlik. Albatta Ismoil akamizga, Muhabbatxon onajonimizga, mana shu sulolaga daxldor azizlarga kelin qizimizni qomu qarindoshlariga tengday nasib ro'za aylasin. Niyatimiz, tilagimiz aziz mehmonlar, yurtimiz tinch, yurtboshimiz omon, xalqimizning turmushi bundan-da farovon bo'lsin. Kelin kuyovlarimizni baxtli kunlarini, mana shu go'zal yoshlar bazmini to'yimizni boshlab berish uchun mana shu xonadonni, sulolani kattalarini, hurmatli kelin kuyovlarimizni qadri baland insonlari davramizga taklif qilamiz. Albatta Muyassarxon ammajonlarni davramizga taklif qilamiz. Sobirboy akalarimiz, Rimboy akalarimiz, Komiljon akalarni, Baxtiyor akalarimiz, Ranoxon xolajonlarni davramizga taklif qilamiz. Qolaversa to'y egalari, xonadon sohibi sohibalarini, hurmatli kuyovlarimizni padarlari bo'lmish otalari, voladayi muhtarama onajonlarni, Ismoil akamizni, Muhabbatxon onajonimizni, kelin qizimizni, onalarini, Muhabbatxon qaynonalarini davramizga taklif qilamiz. Qolaversa Murunduq otalari, Murunduginalarini, Farhod akalarini, Mehri Murunduginalarini davramizga taklif qilamiz. Kelin kuyovlar Sirojbek, kelin qizimiz davramizga kelib turamiz. Marhamat. Xonadonning kattalari davramizga keladilar. To'y egalari, bugungi baxtli tantanalar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar bilan tabriklaymiz. Xonadon sohiblarini, ammajonlar, kattalarni davramizga taklif qilamiz. Chiroyli niyatlarni, tilaklarni eshitamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Ovoz rejissyorlari gap yo'q, zo'r. Qani Muyassarxon ammajonlar, Sabirboy aka, Rimboy aka, Komiljon aka kelinglar. Bugungi baxtli kunlar muborak bo'lsin. Nevara to'ylari bilan, farzand to'ylari bilan tabriklaymiz. Mana shu xonadonning kattalariga har doim yaxshi kunlarda birga bo'lishlik nasib ro'za aylasin. Bugun mana Sabirboy aka, yaxshi kunda xizmatdamiz. Mana o'zingizni ham to'ylaringizda, farzandlarning to'ylarida xizmat qilganmiz. Inshaalloh bugun mana shunday kunlarga yetkazibdi. Niyatlar qilamiz, kelin kuyovlarimizni farzandlarini to'ylarda xizmat qilishlik nasib qilsin. Ammajonlar qanilar? Ammajonlar, xolajonlar bor. Keling, Muyassarxon ammajon bormisiz? Ey, yashay, zo'r. Xolajon, qolaversa Ismoil akamiz, Muhabbatxon onajonimiz keladilar davramizga. Marhamat. Bo'lmasam, Ismoil aka, ruxsat bersangiz, sizlarni eshitib tursak. Mana kattalar bor. Salomat bo'lasiz. Murunduq otalari ham keladilar. Birgalikda Murunduq inalari. Barcha qomu qarindoshlarga to'ylar muborak bo'lsin.
kuyov to'ramizni ota-onalarini ham davramizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum, rahmat. Endi mana kattalardan tilaklarni eshittiramiz. Vaqtdan unumli foydalanib, to'ylar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Farzandlarga, nabirlarga chiroyli niyatlar bilan davramizni boshlab berasiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Bugungi quvonchli kunning qatnashchilari mana bugun Ismoilning muhabbatning xonadonida shunday bir quvonchli kun o'g'illari Sirojbekni uylantiryotir. İsmail, Muhabbet, Miyesser, Sabır, toylar kutlumarak basın. Toylar vang basın, uzakından kuantırsın. Sirojbek, koşa karınlar kelim bilen. Sizlere sağlık, salametlik, uzak ömür, keng devlet. Endigi şu illerden burun sağlık, sağlığa ferzentlerini ata itişti, Kudadan sorap kalamız. İyele, yurte, ata enelerinize yakşılap bir yakşı aylap olup, namunalı aylap olup hizmet kılıç nesip kısın. Özlerinizden köpeyip hizmetleriniz, rahatleriniz şu atalarınıza, enelerinize, ağayın tuvallara buyursun. Hemenize şundaki toyları nesip kılıversin, toyda sıraşmak nesip kılsın. Salamat bolir, rahmat. Kelin kızımızın onajonlarını, Muhabbatxon qayna onajonlarını doğramızga yana lütfen taklif qilamiz. Xudo tarafdan kelgan kattalar, mana onamız yollarida doğramızga keladilar. Xudachilik rishtalari ming yillar bardavom bo'lsin. Kuyov muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Doğramızga taklif qilamiz. Marhamat, chiroyli tilaklarni bildiradilar. Sovg'a salomlar bilan tashrif buyurgan mehmonlar. Muborak bo'lsin to'ylar. Toylar hammangizga muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Shu bugun kunchilik quvonchli kun uzoqdan quvontirgan bo'lsin. Kelasi yil shu beshik to'lida o'tirish hammamizni nasib qilsin. Ham yo'llari ochiq bo'lib, ham boshqa bizlarni quvontiradigan shunday yaxshi oila bo'lsinlar. Hammangizga qutlu muborak bo'lsin. Ismoil, Muhabbat, hammangizga qutlu bo'lsin toylar. Yashang. Saloroyga tabriklaymiz. To'ylar muborak bo'lsin. İlohim, umrlaringizni Alloh ziyoda qilsin. Chiroyli kunlarda bosh bo'lish nasib qilsin. Farzandlarga yaxshi niyatlar, marhamat. Assalomu alaykum, to'y qatnashchilari. Mana bugun Sirojbek bobomiz va qizimiz baxtli bo'lsin. Hamisha yangi kunlar, shu besh to'ylardan yillarda yaxshi kunlar deb o'tiramiz. Hammangizga yaxshi kunlarda to'y bo'lsin. Salomat bo'ling, rahmat. Ammajonlarni tabriklaymiz, xolajonlarga muborak bo'lsin yaxshi kunlar. Endi yaxshi niyatlarimiz, tilaklarimiz mana shu yerda jami onalarimiz, ayollarimizga qani xudo andala kelamiz birgalikda. Ayoliga baxt bering, saodat bering. Demang turib tuku kulib jilmayib, ayoliga baxt bering, saodat bering. Tog'lar qulab, qoshlar tilga kirsa ham, ayoliga, onaga baxt bering, saodat bering. 60 ga kirsa ham, 100 ga kirsa ham. Qani kelin qizimizni onalari. Sirojbekni qaynonalari. Assalomat bo'ling. Muborak bo'lsin to'ylar. Mana bular ham amma xolalar, xudachilik rishtalari ming yillar bardavom bo'lsin. Ilohim har doim yaxshi kunlarda birga bo'lishlik nasib qilsin. Farzandlarga, kelin kuyovlarga yaxshi niyatlarni yo'llaysizlar birgalikda. Marhamat. Hurmatli mehmonlar, bugün mene singlimnin kızı Navira'nın baxt toy bol etken eken. Bular kuyov ekege baxt, ömürlük yoldaşı buluşuga tilaklaşman. Asmanımız aç bolsun, elimiz tınış bolsun, ul kızları köp bolsun. Mana quda quda qaylarga da mene kelleriniz kutluq bolsun. Şu özlerinden köpeyip, şu sizlerge hizmetleri buyursun, kuyovunun bizlerge hizmetleri buyursun. Xudo, xudalık ming yıllık bolup şu, hem vaqt birge oynap kulüp yürürgeyimiz. Abimineki bugünkü toyumuz bunun şeyden kutlu olsun deyimiz, mübarek olsun, toylarınız toylara kılasın.
Мен қосылып атқан 2 жас, сол қосылғаным мен қосағарғанға дайым өбірліше бөлі болып, солардан ақылық, шауылық көріп несіп етсін. Әмі ағайын тоғалар соған қуасы олайық. Балаларымыз бақытылы болсын, төбір шақасы мұң болсын құдайым мінекей. Мен құдашылығымыз мұң жылық болып, сол қарым-қатынасы мұдам жақсы күнге қуаныш күлдерді бола берсін қарым-қатынасылар. Мен жиылып отқан ағайын тоғаның әммесіне тілегім сол, сондай жақсы ниет тойларға жеткере берсін әммені. Елімізде парақатшылық болсын құдайым, аспанымыз ашық болсын, дәрямызда суымыз мол болып, мұдам жақсы күлдеріміз көп бола берсін. Келем мәрте оң болсын, сол балаларымыз бақытылы болсын құдайым. Міне бүгінгі мына екі жастың уақытылы қосылып отырған тойлары құдайым оң болғай, қосқаны мені қоса қартайғай, өбірлі шүбірлі болып солардың жақсы күндерін көріп, мына Құда Құдағайға жақсы мейірман келін болғай, күйеу бала біздерге мейірман болғай, жүз жылдығынан күйеу баламыз жерде отырып белгілегейміз. Құдайым сол ертеңгі тойларам, бүгінгі тойларам аман есен атқардыңыз. Құдайым сол һәм уақытта жиған терген жақсы күнге беріп, тойдан тойлап жүре берейік. Міне қызым Набира, күйеу балам Сыраж бақытлы болсын, өніп өссін, төбір шақасы мың болсын құдайым. Шо биыл ялла тойына келсе, кендігі үшіндай күләрі ялла тойына бары нәсіп етсін. Шо қызметлері екі аққа теңдай бұйырсын. Тойын стойға ұлашсын, әмін тапқан тұқпалары яқшы күләрге бұйырсын. Ассаламу алейкум. Мұбарак болсын күйеу, тәбриклейміз, әмма жолар тәбриклейміз келін білі. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгін міне екі жастың тойлары болып атырған екен. Сыраж бала менен Набира келінім. Құдайым шы екі жас бақытлы болсын. Өздеріңдің көбейсін. Шы ата енесіне қызметлері бұйырсын. Шы ендігі Құда қалса 9 ай 9-ында бесік алып келіп отырышы нәсіп етке. Құдашылығымыз 1000 жылдық болғай құдайым шы. Ойнап көпшілердің арқасында жүре бергенімізлерім құдайым шы. Әмі уақытта құдайым шы тапқаларыңыз яқшы күндерге бұйырсын. Мына бүгін тойханаға келіп отырған әмі Құдайым жайдан жайына мехмандар, құдағайлар әмімеге көп көп рахметлер айтамыз. Сау болды әміз. Саламат болы. Қолай жолдар әмі бұры. Бұры болсын тойлы. Тәбіріклейміз. Бісмілла. Құдайым шы мұхаббат екен білен Исмайлдың үйінде ішінде кәтті той болып тұрған екен. Әмі ақ дәстірхала үшін ұйға шық болсын. Екі аш бақытлы болсын. Құдайым шы бешік тойда отырышынан Аллах нәсіп етсін. Сіңліміз Набира, күйеуіміз Сыраж, со бақытлы семаларың бір болып жүре беріңіз, со үбірлі шүбірлі болып кетің. Ассаламу алейкум, бүгінгі тойдың бақытлы, тойдың бақытлы қатынасшылары. Мына бүгін бикәчім Набира, күйеу балам Сыраждың бақыт тойында отырған екенбіз. Мен шу екі жасқа бақыт тілеймін. Дүниядағы ең шу мәзмұрлы хаятты кешірсін. Қатарының алды болсын. Ендігі шүгірлері әлі тойында отырмақ нәсіп етсін. Тойларыңыз тойларға ұласын, екі жас бақытлы болсын. Мына сіңліміз Набира, ам күйеу баламыз екі жас бақытлы болсын. Сіздерге келініңіз қыз болсын. Күйеу бала біздерге ұл болсын. Құдайым екі жас бақытлы болсын. Сіздерге қатал қызмет етсін. Бақытлы болсын. Ал не бикешіміз, һәм күйеу баламыз бақытлы болың, не күнме һәме жас үлкендер жақсы тілектер айтып жатыр. Құдайым сол бақыттың ішінде һәмесі бар дейді, бақытлы болың, үбірлі шүбірлі болып, екі жаққа да теңдей қызметіңіз бұйырсын, ата анаңыздың, ата енеңіздің алдында қадал қызмет етіп, ойнап, күліп, үбірлі шүбірлі болып жүре бергейсіз. Құдайым сол һәммеге де той болсын, жақсы күндер көп болсын. Ассаламу алейкум, рахмат, яхшы ниетде ижобат болсын. Албатта ҳамман тилегини эшитамиз. Энди азизлар, қўлларингиз битта ошовқатлардан бўш бўлса, мана шу чиройли табрикларни юллаган ёш улуғ инсонлар учун битта чиройли битта қарсанглар бўлсин. Олдидан рахмат ҳаммага. Исмоил ага, мен ёнимга келинг, Исмоил ага, онажон келинг, доврамизни ўртасига келиб оламиз. Бугунги дақиқалар тарихдан муҳрланиб қолади. Қайтиб келмайдиган дақиқалар Сирожбек ўғлингиз номидан сизга яхши тилекларимиз бор. Барча табриклар оналар ҳақида көп шайырлар, шерлар біткен, енді мана дадаларыны мехір мұхаббатыны чеки йок, оғлыңызды намыдан қабыл қылас. Мехріңізден яшнап юрамен, мағрур қадам ташлап юрамен, дүниада ең табаррук инсан, дада,
dede sizni yaxşı koraman. Alamlarım, kuzlarım, yopay, yoningizge yugurey, çopay. Bugün baxt toyum dede sizni bir bar bağrımge basay. Dede sizni cüde yaxşı koraman. Aytkeningiz kılmaganım bar, kadringizni bilmaganım bar. Keçirimler sorayman tekrar tekrar dede. Sizni cüde yaxşı koraman. O'z dardiga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo. Balki aytmagandirman bu so'zni, ammo dada sizni men juda yaxshi ko'raman. Quchog'ingiz bunchalar ham keng, jon bolama, jonim bolam deng dada. Sizni so'zlaringiz tillolarga teng. Dada men sizni juda yaxshi ko'raman. Ota kim o'zi? Bilamizmi biz? Barchamiz birdek hurmat qilamiz uni. Qarang, eslasak bolalik chog'larimizni, dadamiz to'g'irlardi ayblarimizni. Onamiz bizga baqirib ming zorlansa-da, qochib qolar edik o'yin kallada, qo'rqitgan bo'lardi biz kelsak qaytib seni bermasammi? Otangga aytib, tog' tutib turgani kabi lolani, ota salobati bosar bolani. Otani oilada qozi deydilar. Ota rozi, Xudo rozi deydilar. Bitta chiroyli bitta qasilamiz Ismoil akamiz uchun. Dadalarimiz omon bo'lsinlar. Har bir ota-onaga farzandini baxtini ko'rishlik nasib qilsin. Chiroyli tabriklaringiz o'g'lingizga, marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli bugungi kechaning qatnashchilari. Bugün sadece kim geldiğimiz Nabire Hanım baht toylarına kekeyle kızlar. Emellerinizde rahmet. İki yaşka baht dileyim ben. Ömürleri uzak olsun. Öbürle şöbürle olsun. Okçularını yakışı bitirip yakışı işlerine girsin. Dayım bahtlı olsunlar. Karsıyla olsun ezde. Selamat bulayım. Zor. Hayır canlar, niyetler cüdeyem köp. Şimdi şunu yiyem Allah'a da takitle butamız. Her bir otağının ilahı bana şimdi yakış kulluda hizmet kılıçı nasip ise. Ona can tabrikliyimiz. Şimdi köp tüleylerini bildirip, şimdi bu tüleylerini kimliğindir konuluge gamgillik alıp geliş çünemez. Doğru çünesler, aziz mihmallah, hürmetli hanımlar ve canablar. Fakat yine otağınlarını, mihri muhabbetini çeki yok. Şunu için bana şu oğulların namıdan otağınlarına yakış tüleylerimizi şiiri bayan kılmadığımız. Ona can bu gelgi tüleylerimiz fakat siz için. Vicdanını sotkeller yığlamagende, günahke botkeller yığlamagende, imandan keçkeller yığlamagende, dünyada hiç kaçan yığlamang ona, yığlamang munisim, satkayı kuz yaş, bandesige yalgan yaratkenge faş, bu dünya onalar saçının bir talasige arzımaz, dünya bağrı taş, tırnelgen bağrımda tırnamang ona, dünyada siz hiç kaçan yığlamang ona. Bir kun mehmon kelmagan kun yo'q. Bu fe'lingiz Xudodan ona. Sizni asli tilab olganlar muhabbatdan, vafodan ona. Siz umrimning munavvar tongi, uyimizning gavharisiz. Duolarni duri jamlangan muqaddas siz xush kitobimisiz. Jonim onam, daryodil onam, haqning hukmi yoziqlari bor. Men bilaman ona sizlarning bu dunyoda tabib bilmas og'riqlari bor. Kim farzand o'stirsa ilohim rohatini ko'rsin. Har bir mu'min musulmonning o'g'li kuyov, qizlari kelinchak bo'lsin. Jamiki onalarimiz uchun bitta chiroyli qarsilar ham bo'lsin. Onalarimiz sog' bo'lsinlar. To'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana bugün balamız Sirojbek ve kelinimiz Nabiraning nikah kesesinde oturgan ekanmiz. Men bu iki yaşka baxt saodat tilayman. Ömürleri uzak bo'lsin, farzandlari ko'p bo'lsin, xizmati iki yakka buyursun. Mening bu aytgan tilaklarim kelin u kuyovga mening tilagim qo'shqanot bo'lsin ömür osmonida. Farzandlar ko'rishsin, shirin u shakar o'rmalab yurishsin. Mening bu aytgan tilaklarim ro'yobga chiqsin bir yil davomida.
Yaşayın. Allah nasıl soruyor bu çıkan? Zor. Gel bir salaman bulası. Şimdi yine bitti insanlar var. Bugün bana kıynelmezsen, kıstanmazsen birden ikili fazlalığı bugün insanlar. Yani bu parkada gekili. Bana murunduk otele, murunduk inili. Boya mene hafa bulmayız. Şimdi yazılırken Royhat boyu işe ilan kıldı. Yengemizin simleri not olurlar birliğine iken. Şunu için akamızı kursattı. İlahi niyet kılamız. Sizlere farzandlar izge. Bana şimdi lavazımda turuş. Gelin ki yolu gen asıksın. Hoşuna oğul kızla bulan tabirik değil mi? Yakşı niyetle. Assalamu aleyküm toy katnaşçıları. Bugün balamız Sıraj'ım, kızımız Nabiran. Bakht oyuna cinalar otkan ekemiz. Yıkışaşka baktliyemiz. Öbürlü şöbürlü olsun. Oşu Nöks'ün en aldığın semiyaların bir övüp jetişe versin. Nasmayla ağam bilin. Koda koda gaylarına hizmetleri tengdey büyürüp. Bakhtlı semiya olsun. Bakhtlı olunlar. Balam Sıraş, kızım Navira. Men sizlerge bakht tilemen, öbürlü şübürlü bolun. Qatarınızdın aldı bolun. Hizmetleriniz iki yaqqa teñdey bersin. Bakhtlı bolun. Salomat bo'linglar. To'ylarimiz muborak bo'lsin. Endi mana sovg'a salomlari bor. Murundiq ota murundiq inalarini. Birgalikda kelin ko'lamiz yodlarga yo'l olamiz. Ota-onalar farzandlarini bag'ringizga bosib qo'yasiz. Xudo andalar birgalikda chiroyli musiqalar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Ovoz rejissyorlari salomat bo'lsinlar. Marhamat. Bugungi tantana to'ylar muborak bo'lsin. Kelin bilan tabriklaymiz. Xudo andalarga kuyov muborak bo'lsin. Bugungi baxtli daqiqalar mana Universal Video Photo Studios tomonidan tasvirga olinmoqda. Chiroyli bugungi baxtli daqiqalarimizni YouTube tarmoqlarida bevosita tomosha qilishlaringiz mumkin. Qolaversa, baxtli kunlarda mana Sultonbek restoranining jonguyar xodimlari xizmatingizda. Albatta, chiroyli kunlarda bugungi baxtli lahzalarni tarixga muhrlab fotosuratlarga taklif qilamiz. Ota-onalarni mana kattalarni undan so'ngra shirinliklarga hozirlik ko'rishlari mumkin restoran xodimlari. Sarbolar muborak bo'lsin. Kuyov bilan tabriklaymiz. Albatta, har ikkala tarafga farzandini baxtini ko'rishlik nasib qilsin. To'ylar muborak bo'lsin. Endi joylashib olamiz, keling ko'larimiz yo'llarga taklif qilamiz, chiroyli bo'lib turib olamiz, ammo jonlar, xudo andalar birgalikda, ota-onalari marhamat. Albatta bugungi baxtli kunlar tarixdan muhrlanib qoladi. Har bir fayzli xonadonlarga mana shunday to'ylar berishlik nasib. Yana ta'kidlab o'tamiz, aziz hurmatli mehmonlar, xonimlar va janoblar. Universal Video Foto Studiosini bugungi professional ijodiy jamoasi baxtli lahzalarni tasvirga olib bormoqda. Internet, YouTube tarmoqlarida mana shunday chiroyli baxtli daqiqalarni bevosita mana
musofirda yurgan qadrli yurtdoshlarimiz tomosha qilish imkoniyatlariga ega bo'ladi. Qolaversa mana shu yigitlarimizni mashaqqatli mehnatlarda zafarlar yori bo'lsin. Xonadon sohibi sohibalar tomonidan yigitlarga ham minnatdorchilik izhor qilib qolamiz. Restoran xodimlari birgalikda ikkala yoshni sha'niga atalgan davramizda chiroyli muhabbat shirinliklari bor. Mana shu to'rt deb atalmış nozir ne'matlarni kelin-kuyovlarimiz bevosita ota-onalariga, yig'ilgan qadrli hurmatli mehmonlarga, xom va qarindoshlarga taqdim qilib qo'yadilar. Kelin-kuyovlarimizning hayotlari shirin bo'lsin. Alloh taolo suyukli shirindan shirin farzandlarni ato qilsinlar. Marhamat. Shirinliklarga hozirlik ko'ramiz. Restoran xodimlari albatta beminnat yordamlari bilan birgalikda. Har bandani dunyoda umri bo'lsin ziyoda. Yursangiz ham piyoda eng avvalo bu dunyoda sihat bo'ling, tinch bo'ling. Dilni bossa tashvish, o'y tatarmidi bayram to'y. Bo'lmasangiz ham xushro'y, eng avvalo bu dunyoda sihat bo'ling, tinch bo'ling. Sihat salomatlikda, bag'ri butunlikda, yaxshi kunlarda diydorlashishni nasib qilsin. Xonadon sohiblariga to'ylar muborak bo'lsin. Yangi yoshlar uchun ishq qasidasi. Dillarni o'rtasin to'y nashidasi. Bugun yoshlik to'yi visol shohidir. Surojbekka yarashgan parizodasi. Albatta, bugun kelin-kuyovlarimizni xo'rlab turgan qadrli azizlar har doim xonadonga baxtli kunlarga tashrif buyurishlik nasib qilsin. Ikkala yoshga baxt tilaymiz. Qo'sha qarisinlar jamiyatimizga naf tegadigan el yurt havas qiladigan chiroyli oila bo'lsinlar. Surojbek kelin qizimiz mana shu yerda dadangizga, onangizga, qolaversa birgalikda mana Kyotora kelin qizimizga, kelin qizimiz Kyotoraga shirinliklarni taqdim qiladilar. Mehr qo'llari bilan uzatadilar. Har doim ota-onalar Ismoil akamiz, har ikkala Muhabbatxon onajonlarimizga e'zozda e'tiborda hurmatda yurishli nasib qilsin. Marhamat Surojbek, dadangizga, onajoningizga, albatta qaynonangizga, mana shu yerda qadrli insonlarga taqdim qilasizlar kelin qizimiz birgalikda qaynota qaynonalariga. Bu dunyoda hech bir zot otamga teng bo'la olmas. Jonli jonsiz hech bir mavjudot onamga teng bo'la olmas. Ey yuragim kengliklari shuni aytayin yana. Bu dunyoda hech bir zot ota-onamga teng bo'la olmas. Es salomat bo'ling, rahmat. Endi qaynonajonlar, Muhabbatxon qaynonamizni ham mana kelin kuyovlarimiz yodlarga taklif qilamiz. Kelin qizimizni onajonlari. Salomat bo'ling, rahmat. Sizlarga ham barcha xonim qarindoshlarga mana shunday yaxshi kunlar nasib qilsin, rahmat. Surojbek kelin qizimiz baxtli bo'linglar. Endi hurmatli kuyovtoramizni do'stlari iltimos qilamiz, yigitlardan kelin kuyovlarimizni sha'niga atalgan mana shampon vinolarni ochib, albatta yaxshi tilaklarni singillarimiz izhor qiladilar. Chiroyli mana singiljonlarimizni ham yonimizga taklif qilamiz. Qayerdilar? Lentalarni kesishga tayyor turgan singillar.
kuyov to'rani do'stlarini davramizga taklif qilamiz. Surojbekning qadrdonlari, yigitlar. Bormilar? Kuyov to'ramizni do'stlari. Marhamat, shampan bilan ochib olamiz, yigitlar. Do'stlari, es salomat bo'ling. Shuda restoran xodimlari olib berib olamiz, kelin-kunlarimiz qo'llariga qadaqlarni uzatib qo'yamiz o'zlarimiz. Sal aktiv bo'lamiz, yigitlar, salomat bo'linglar. Xizmatdagi bo'linglar, zo'r. Qo'llab-quvvatlab turasiz kelin-kunlarni endi. Ey, yashay. Rahmat. Mana shu yerda singiljonlari bor, Sabrina xon adashmasam, yaxshi tilaklarni yo'llab, lentalarni kesib olamiz. Singlingiz boradi, boradi, qo'liga qaychi oladi, akasi bilan yangasini baxt to'yini ochadi. Fonogrammadan foydalandi, endi o'zlari boraveradilar. Marhamat. Qo'llab-quvvatlab turamiz. Salomat bo'linglar. Endi azizlar, barchangizga yoqimli xordiq tilaymiz, yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi tantaramizning, to'yimizning badiiy sahnasining mezbon san'atkori o'zining bir necha mualliflik kuy qo'shiqlariga chiroyli taronalarga ega bo'lgan san'atkor. Kelin-kunlar joylarini egallab olamiz. Surojbek, o'rindiqlarni egallab o'tirib olamiz. Kelin-kunlar, rahmat. Salomat bo'linglar. O'zini bir necha chiroyli kuy qo'shiqlari bilan mana shunday elimizni to'yu bayramlarda xizmat qilib kelayotgan ijodkor Shohabbos eli Beruniy farzandi Mansur Toy Mansurbek Matyakov chiroyli kuy qo'shiqlarini taqdim qiladi. Siz suygan Xorazm estrada qo'shiqlari sizlar uchun o'ynab kulamiz, so'ylami boray bo'lsin. Rahmat. Avvalo yana bir bor assalomu alaykum hurmatli mehmonim, mezbonlar. Barchangizga yaxshi kayfiyat, yoqimli ishtaha tilaymiz. Bugungi kechamizning sababchilari kelin-kunlarimizga baxt, omad tilaymiz. Azizlarimiz shoq-shoq qo'shiqlar bilan davom qilamiz. Barchangizni o'yinlarimizga chorlab qolamiz. Marhamat, sizlar uchun davom qilamiz. Bir kızıl, bir ağ. Bak be güller açıldı.
kızıl biri ak Kızılını hidle toy Adını saçlara tak Kızılını hidle toy Adını saçlara tak Bana güllerin gerekmez Karamaz malı yana Bana güllerin gerekmez Karamaz malı yana Hem de güller bir yana Sen hem Hüseyin bir yana Hem de güller bir yana İçesim geldi anarlarınla
Kara kara kassa Kanı kanı şakara oynayalım Bale bale Kanı yigitli Yasa Kara boş yaşamasla oynayalım Takta buldu görmedi mi Canım senin barın aşkı Ne kep buldu uncelli mi Güle verme kırdık mı Ecel şu bugün gelmez
romal başında, gencimlere kaşında. Her ay romal başında, gencimlere kaşında. Özlenice yaşında, şu iznice yaşında. Kaygı alan başında, kaygı alan başında. Geledi başından, değirmanı taşından. Su geledi başından, değirmanı taşından. Eker aynansın, ekelerin aynansın ey. Gözginenli yaşından, gözginenli yaşından. Koşuk bar Xorazmda, o ratalla. Yayrar bayram toy bazında, o ratalla. Yürekine caylanadı, o ratalla. Gecen güne aylanadı, o ratalla. Ala kiştek ratalla, ekiştek kiştek ratalla. Ala kiştek ratalla, ekiştek ekiştek ratalla. İşte girat Allah, işte işte girat Allah. Allah işte girat Allah, işte işte girat Allah. Oyna oyna, ala göz canından oyna oyna. Kara göz boyundan oyna oyna. Ala göz canından oyna oyna. Kara göz boyundan. Akadı, akadı. Yar çünüme yakadı, ey yakadı. Yürekten sevgen yarım, ey yarım. İndikime bakadı, ey bakadı. Oyna oyna, ala göz canından. Oyna oyna, kara göz boyundan. Oyna oyna, ala göz canından. Ey oyna oyna, kara göz boyun. Mehmanlarımız, akelerimiz ne?
Devam etmemiz markamatında akelerimizle zekizle bu için Karakalpakça boladıkken. Wow! Eşe! Zekizle bu için devam kılamız markamat! Bana bir bak, bana bir bak.
bir bak bak bak, mana bir bak bak. Yana devam etmemiz arkadaşlar çok çok hoşlanmışlar için. Kafalarımız çok oladı. Murunlu katılan murunlu günler. Hem de yaşlarımız için. Çıralık yukuşuna vardı oynayıp kilerimiz arkadaşlar. Yeah. İyi davayız çocuklar. Yani. Bitsili. İyi fazlası iyi davaydı. Harekat ağamız için. Murunlu katılan yaşamız talibi. Hey. Murunlu katılanı hürmet ediyorsun. Yasa. Таңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай, әттең сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай, әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша, тұр бойыңа сенің дейін жараса, кел қарындас кел билейік оңаша. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша, тұр бойыңа сенің дейін жараса, кел билейік оңаша. Балға қонған арадай, сені жүрмін жағалай, бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай. Сабыр етсең шамалай, сыйлар едім саған ай, теңеуіңді қайдан табамай. Балға қонған арадай, сені жүрмін жағалай, бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай. Сабыр етсең шамалай, сыйлар едім саған ай, теңеуіңді қайдан табамай, табамай, табамай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша, жараса, қырындас кел билейік оңаша. Әй тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша, тұр бойыңа сенің бейің жараса, кел қырындас кел билейік оңаша. Tamaşa, bugün benim kongu kıyım
jarasa Kel karımdas kel bilik onaşa Bugün menin köngül küyüm ey tamaşa Merhamat, şimdi de sağ sohbetlerimizde Nadira'nın grupaları Gülnur Jıldız'da hürmetlerine merhamat. Grupalı astosları Gülnur Jıldız yaşamız seneki. Nadira'nın bir şey grupalı astosları adına. Inside your trunk. I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, my hump. Vada kanalın başlığı Sultan Ağa, kutlaydı marhamatla Sultan Ağamız adına. My little lumps, check it out. My hump, my hump. What you gonna do with all that junk inside that trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump. Bo'ling aziz Rahman oyog'iga dam berib olamiz ozgina o'rindiqda o'tirib olamiz salomat bo'ling akajonlar zo'r Rahman qadrli hurmatli xonimlar va janoblar kelin kuyovlarimiz albatta chiroyli mana muhabbat taronalarga taklif qilamiz Sultonbey restoranni mana zabardast tezkor yigitlari jonkuyar xodimlari baxtli kunlarda albatta mana shunday chiroyli baxtli daqiqalarga Hazırlık kurup alışlar mümkün. Barşı homu karandaşlarına bugün giden tanıbılan tabirikliyimiz. Şimdi azlamana doğramızda tüleyler, tabirikler, interviyo arkalı bulup utmadı. Şunu yiyem Allah'a da takitle budamız bugünkü çırayla dakikalar. Universal Video Foto Studiosu'nun profesyonel icadı icaması tamamından tasvirge muhurlanmadı. Baxtli kullar, Baxtli lahzalar mana internet tarmoqlarida, YouTube tarmoqlarida bevosita bo'lib o'tmoqda. Albatta tasvir jarayonlari kuzatib borishlaringiz mumkin. Shaxsan kechamizni shahzoda malikalariga, kelin-kuyovlarga Alloh taolodan bitmas, tugalmas baxt va saodat tilaymiz. Baxtli bo'lsinlar, xoshaqarsinlar. Ota-onalari orzu qilgandan ham ziyoda chiroyli oila bo'lishiga biz tilakdoshmiz. Har doim mehr muhabbat Kelin kuyovlarimizni tark etmasin. Bugungi davramimizga tashrif buyurgan, taklif qilingan yurtdoshlarimizni hammalarini mana shunday to'ylarga, tantanalarga, baxtli kunlarga yetkazsin.
Siroj bey. Keling ko'lam. Davramizga kelamiz. Fotosessiyadan keyin mayli. Qani tezroq fotosessiyani yakunlab olamiz. Undan so'ngra keling ko'larimizni davramizga taklif qilamiz. Salomat bo'ling. Rahmat. Siroj bey, keling qizimiz davramizga kelasizlar. Jonim, men seni ko'rganim zabon. Yuragimda tog'lar nuragan edi. Bizlar uchrashmadik besabab jonim, men seni xudodan so'ragan edim. Yulduzlarni faqat ko'rish mumkindir. Afsonaga o'xshar qo'l bilan tutmoq seni jonim, faqat sevish mumkindir va mumkin bir umr zor bo'lib kutmoq. Keling ko'lar, mana kelamiz, mana chiroyli yuraychan asar uchun albatta tanlangan qo'shiqlar tayyor bo'lsa chiroyli dil tortar mehr muhabbatni tarannum qiluvchi kuy qo'shiqlarga navbatni beramiz. Keling ko'ramizga baxt tilaymiz, baxtli bo'lsinlar. Shaxsan kechamizni Shahzoda malikalari keling ko'larimiz uchun marhaba. Qarsilar bo'lsin azizlar, keling ko'larimiz uchun salomat bo'linglar. Rahmat. Azizlar, endi bugungi kunda mana chiqarilgan qonun qoidalarga hamma birdek rioya qilishlari shart. Mana uchastka nazirlari tashrif buyurgan. Shuning bilan bugungi baxtli tantanamizni biz yakunlaymiz. Keling ko'larimizni kuzatib qolamiz to'ylarda, yaxshi kunlarda ko'rganda ko'rishguncha salomat bo'ling. To'ylar muborak bo'lsin.
oylar mı var? Şimdi bana mehmonlar. Sizdan uzr so'raymiz, mana shu yerda restoran administratorlari bor, ularning yoniga borib o'zlaringiz masalani hal qilasizlar. Uzr so'raymiz, biz topshirilgan, berilgan buyruqni bajardik. Bo'ldi, bo'ldi. Mana qarshingizda kelin-kuyovlarimizning sevgi tarixini albatta chiroyli baxtli daqiqalarni tasvirga muhrlashgan barchangizni tomosha qilishga taklif qilamiz. Yana uzr so'raymiz, qadrli mehmonlar, bizga berilgan mana buyruqni mana shu restoran xodimlarini aytgan topshiriqni bajardik. Shuning uchun masalan o'zlaringiz hal qilasiz, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qarshingizda Universal Video Studiosining kelin-kuyovlarimizga to'y tuhfalari, ya'ni sevgi tarixi diqqatingiz markazida. Marhamat. Bugungi chiroyli tantanalar muborak bo'lsin. Kelin-kuyovlarga baxtlimiz, baxtli bo'lsinlar. Albatta bo'ladi akajon, biz ertalabgacha xizmatga tashrif buyurganmiz, bemalol aytaveramiz. Hech muammo yo'q, qo'shiqdan muammo yo'q. Shuning uchun mana sevgi tarixlarini tomosha qiladi ungacha akalarimiz. Marhamat, qarshingizda kelin-kuyovlarimizning muhabbat tarixlari. Sevgi tarixlari diqqatingizni markazida. Marhamat, tayyor bo'lsinlar. Biz boshladik. Children of our own, we are still kids, but we're
Ya baht, ilahım bahtlı olsun, şırından şeker farzatları köp olsun. Bana şurada yana koşularımız devam ederken, Törtköl'den, Xorazm'dan kegen mehmanlarımız, hakelerimizin hürmeti için bu Xorazmça boladıkken. Merhamet devam edemiz. Yaşşı lezgin kadar buladı. Ata-analarını, suratlarını montaj kılıp işleken eken o şeniyan katınızda havalı okulamız. Merhamet keyin devam etmemiz eken. Merhamet. Uz önemli dedi. Her vazda üretkin palapanına Şürege bir umman mekherge tola Bir ömür terbetip alakanımda Köklerge kütergen anamnın kola Her vazda üretkin palapanına Şürege bir umman mekherge tola Bir ömür terbetip alakanımda Köklerge kütergen anamnın kola Yanınan kessen de arınan keşpe Perzentim yelinde kızgıştay kuru Sabahım saklayman yeste Bakıtka yetkergen akinnin jolu Yanınan kessen de arınan keşpe Perzentim yelinde kızgıştay kuru Turuluk sabahım saklayman yeste Bakıtka yetkergen akinnin jolu
kaynamaz umurdum gülü. Haniki bulalsam ata anamın dilinin madarı kuzunun moru. Pervazı yürütkin palapanına şürege bur umman mihir git ola. Bir umur tir bitip ala hanımda kuklerge kütergen anamın kolu. Rahmetin kulumun muslap şemizar babaga kireyin basla. Dünyanın eserin bir şeke taslap olum bop kurayın bir hada olum. Rahmetler aytayın kulumun muslap şemizar babaga kireyin basla. Dünyanın eserin bir şeke taslap olum bop kurayın bir hada olum. Bir hada olum. Yanından kessen de arından keşte perzentin yelinde kızgıştay kuru. Turulup sabahım saklayman yeste. Bakıtka yetkildin ekin jolu. Canından kessendi arından keşpe. Perzentin yelinde kızgıştay kuru. Turulup sabahım saklayman yeste. Bakıtka yetkildin ekin jolu. Bakıtka yetkildin ekin jolu. Qarsaylar bo'lsin, ota-onalarimiz baxtimizga sog'omon bo'lsinlar. Rahmat. Keling, kuylar sizlar ham mana shunday chiroyli kunlarda albatta ota-onalarni e'zozlamoqda, sizlar ham hurmat e'zoz soping. Ana endi mana marosimlar tugagan bo'lsa, kuy qo'shiqlarga navbatni beramiz. Marhamat. Barcha xodon sohiblarga to'ylar muborak bo'lsin. Shaxsan amma
Rahmat, rahmat. Rahmat uzun, toyxana administratorları kip. Zorundu, tamam klasalarda yaptı. Toylar mübarek sabahlar arasında gelin ki oylarımızda uz, üyge kuzatıp kalamız. Rahmat, rahmat. Toylar mübarek olsun azizler. Gelin gölümüz, güzel oğlanımız, merhaba.